4-oyning 13 kuni, ha, juvdan aka olgan mallar bilan Chortoqqa to'yin bir pas ketgan. Yana bor, yana aka qo'ydik. Anadan keyin gilamlar aka oldik. Gilamlar ishada kichigi 70 ko'y, cho'ngi 100 ko'y, kichigi 3,5 metrda 4 metr, cho'ngi 3,5 metrda 6 metr. Anadan keyin matong 100 ko'y. Anadan keyin shu bezandiki o'z vaqt 50 ko'y deb chiqargan Yugi, ay qarsangiz ko'ra olasiz, boshqa kunda men bunga chiqarib qo'ymay mega. Uni bir tal olsangiz 10 ko'y, 5 taldan jiq olsangiz haqsiz. Akitsiz. Ashanda aka bo'lsiz Bezanda, Bezanda Ahmadda bir odam bor. Nomeri 147 0995 95 20. Mavi 800 ko'y, 900 sotgan 600 ko'y, benzininchisi 1000 ko'y. Ayna qara. Chuqur qo'ymabdimiz. Ayna bu yerda bor. To'lachu. Matolar qiljib chiqib, mato 100 ko'ylar, ma chonta ko'ylar 100 ko'y 2. Ma aynigimiz. Endi ba, bu qat'iy cheqilmaydi emas. Oson cheqilmaydi, juma tuqqanlar, ha? Oson cheqilmaydi. Ha, anadan keyin ma o'rindiqlar 39 ko'y. Mau sheygo'y 250 ko'y sotganimda 150 ko'y. Mallar 170, 150, 170. Qura o'zingiz qurashtirib olasiz, ha? Mushlar men cho'ntaga tatib qo'yaman. Ma cho'ntagilar, ma cho'ntagilar 99 ko'y. Mallarning ma ishqilib hammasi ma 900 ko'y sotgan. Bugun boshlab 600 ko'y. 600 ko'y bor, 900 ko'y, 600 ko'y bo'ldi, beri toza. Anadan keyin 99 ko'yliq girim qurash, girim ustida o'zingiz aketib qurashtira olmasangiz 59 ko'y. Am yana bor. Ha, bu o'rni Turpan shahar ichida g'arb aylanmali Shixonlu. Ishlamchilar bozorniki udulda ko'mir mashin 40 sotdigan bor. 40 sotdigan ostida 40 sotdigan o'ylab kirsangiz bo'ldi.